Assalomu alaykum o'zbek xalqi. Sizlardan bir iltimos qilib so'ramoqchi edim. Mana o'g'lim 12 yosh. Tug'ilganidan beri tug'ma nagron. Insult, pravosторонний гемипарез, o'ng tomoni ishlamaydi. Mana qo'l. Mana o'ng oyog'ini nimalari? O'ng tomon oyog'ini ishlamaydi. Barmoqlarini ishlatadi. Parmoqlarim ishlamaydi. Oyoqlar ham ishlamaydi. Shu insult hisobidan hozir urologichiskiy tomondan ham muammosi bor. Hozirda endi bizni hozir biz kasalxonada yotibmiz. Kecha yaqinda chiqdi, lekin kecha yaqinda MRT qilish nima qilganda hozir chap mid tomoni qurib ketgan, boshida gematomasi bor deyishdi. Shuni endi hozir bizni Toshkent shahridagi neyroxirurgiyaga nima qilishyapti, o'shanga yotib lechenie olishimiz uchun 17 million so'm pul kerak ekan. Sizlardan iltimos qilib shuni so'rab qolardim. Mana o'g'lim uchun iltimos sizlardan yordam bersalaring. Hozir o'sha urologichiskiy tomondan ham ertaga uylanadigan ham nimasi yo'q. Shuning uchun iltimos. Assalomu alaykum hammaga. O'rtoqlar, tinchmisizlar, sog'-salomat. Ko'pchilik meni yaxshi biladi. Men nogironlik haqqlari bo'yicha, nogironlarga ko'mak berish bo'yicha masalalar bo'yicha shug'ullanaman. Bilganlar biladi, bilmaganlar uchun aytayapman buni. Menga Qoraqalpog'iston Respublikasidan go'zalxon bir ayol telefon qildilar, murojaat qildilar. Videosini men joylab qo'yaman. Farzandlari bor ekan, yosh farzand insult ekan, farzandni lecheniyasiga pul kerak ekan, davolatishiga. O'shaning uchun agar farzandni davolamasa, uylanolmasligi mumkin ekan, vrachlarning tavsiyalari bo'yicha. O'shaning uchun iltimos, kimda kim agar qo'lidan kelsa, shu insonga yordam qilsin. Men telefon raqamlari, plastik raqamlari hammasini tashlab qo'yaman. Bemalol telefon qilib qolgan tafsilotlarni o'zlaridan so'rab olishingiz mumkin. Men hozir videoni joylayman. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. Qo'ldan kelgan insonlar yordam qilsa, savobini olardi shuning uchun. Charchamayman.